abid. Bu ham ser ibodat odamga nisbatan ishlatiladi. Ba'zi kishilar ilm bilan ko'p mashg'ul bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin ibodatda nasibasi kam bo'lishi mumkin. Odatda ilm yo'lidagi kishining yurish-turishi, uxlashi ham ibodat o'zi. Uxlab yotsa ham ibodat, savob. Lekin o'sha boshqa faoliyatiga quvvat bo'lsin uchun naflni ko'paytirsa, Qur'on tilovatini ko'paytirsa, xos zikrlarni ko'paytirsa, bu odam obid bo'ladi. Obidlar bo'ladi, ilmdan uzoq obid bo'ladi. Umrining aksar qismi namozda, zikrda o'taveradi, lekin ilmga kam mashg'ul bo'ladi. Lekin ilmga umrini sarflab turib ibodatni jamlash bu juda katta mehnat hisoblanadi.